Assalomu alaykum qadrli bizni kuzatuvchilar. Ko'pchilikdan so'ragan 17 yoshli biznes satelitli variantlardan yangi partiyasi kirib keldi. U holda motoblogimiz tashlashni boshlaymiz. Xo'p, motoblogimiz 17 oz kuchli bo'ladi. Yoqilg'i turlari biznes baklar 5 litrli go'zal, chiroyli va ajoyib ishlarga led farlar ham bor. Undan tashqari xohlaganlarga mana shu zavodni orqali yurib beradi. Xohlaganlar uchun katta ham o't olib beradi bemalol. Xo'p, motorlar 192 motor bo'ladi. Men hali ko'rsatdim, 192 F bo'ladi. Undan tashqari batareya ham bor. Batareya o'zini ma'lum bir miqdorda zaryad qiladi va undan tashqari rullar juda ham uzun qilib ishlangan. Bemalol ishlasangiz bo'laveradi. Mana bu narsani yetsangiz, mana shu ruchkani bemalol orqaga oldiga ishlata olasiz. Undan tashqari bu satelit bo'ladi. Satelit turgan joyda bemalol 360 gradusga buriladigan variantlardan biri bu. Chap tomonga ruchkani yengil bemalol burilib. Agar 10 tomonga burilmoqchi, 10 tomon desangiz bemalol burilib berasiz sizlar uchun. Agar satelitni ishlatmasdan burilmoqchi bo'lsangiz, qiyin bo'lib qoladi. Xo'p. Mana xaridorligini olyapti. Mana bitta xaridorimiz keldi, olyapti. Xo'p. Kompleksida motoblogi, frezasi, dokument ключ, 1 yil garantiyasi va stokalar bo'ladi. Undan tashqari bu motoblogimizga universal pluglarimizdan ulangan bo'ladi. Universal plug degan bemalol xohlagan tomoningizga qarab ishlata olasiz. Xohlasangiz chap tomonga qilsangiz, chap tomonga qo'ysangiz bo'ladi, o'ng tomonga qilsangiz, o'ng tomonga qilsangiz bo'laveradi. Agar qilib ishlasangiz ham bo'ladi. Tepa pastga mana shu bitta ruchka qo'yib ligrovka qilsangiz ham chap tomonga xohlasangiz, o'ng tomonga bemalol qilib ishlata olasiz. Qarshi ko'rasiz ham bo'laveradi. Xo'p. Bu o'zi komplektda yo'q narsa biz qo'yib qo'ydik. Albatta bu narsa sotuvda bor. Universal pluglardan biri bo'ladi. Undan tashqari motoblogimizda qishloq xo'jaligi o'rnatilgan bemalol rotornik kasilka ijodga olsangiz ham bo'laveradi. Kimga shu video manfaatli va foydali bo'lsa, bitta like sumas kontekra omad yoz qoldiringlar. Do'koningizga kelganingizda cheklanmagan miqdordagi motoblog xarid qilib olasiz va do'kon ishida barobarlanasiz. Kelasiz 7 toshkent 17 toshkent bittasini xarid qilib olasiz. Do'kon ichida barabanda aylantirasiz. Barabanda nima sizga mutlaqo tenga berib yuboriladi. Xohlagan uchun shu holatda, xohlagancha upakokotda yig'ib beriladi. Kimga bundan keyingi qiziqroq video o'tkazib olmaslik uchun obuna tugmasini bosib qo'ying. Xayr, jonlaringiz sog' bo'lsin. Keyingi videoda ko'rishguncha